Bugunning hikmati. Bugunning hikmati. Erkak ayolini xursand qilish niyatida kir yuvish mashinasini olib kelish uchun bozorga yo'l oldi. Yo'lda ukasi mashinada kelib, yonida to'xtadi. Ukasi sovuqqina salomidan keyin: "Aka, mashinamdagi pulni siz oldingizmi? Kecha shaharga borib kelaman deb mashinamni olib ketuvdingiz", dedi Sherzod akasiga norozi ohangda. "Qanaqa pul?" aka taajjublandi. "Qanaqa bo'lardi? Mashinamni ijara puliga deb yig'ib qo'ygan 2 million so'm pulim birda cho'kda turuvdi. Yo'q-ku. Voy ukam, uzr. Ha, men oldim. Butunlay xayolimdan ko'tarilibdi." Aka yonidagi pulidan keraklisini sanab, ukasiga uzatdi. "Ey aka, so'rab olsangiz bo'lmaydimi? Men uydagilarni xafa qilib qo'ydim. Uzr ukam." Aka uyiga qaytganda, ko'zlari quvonib kutayotgan ayoli uning yoniga yugurib chiqdi. "Olib keldingizmi dadasi?" dedi ayol. "Kir mashinalar qimmat bo'lib ketibdi. Pul biroz yetmay qoldi onasi." "Iya, nega yetmaydi? Bo'lishi mumkin emas. Hazillashmang, qanaqasiga yetmaydi? Bunday rog'iga ham yetmadimi?" "Ha, yetmadi. Yana biroz sabr qil. Keyingi oylik maoshimni ham qo'shib, eng yaxshisidan olib beraman", dedi erkak. "Keyingi oylikdan har safar shunday deysiz. Ayni maoshingizni olganingizda kimdir qarz so'raydi yo boshqa juda ham zarur narsaga ishlatilishi kerak bo'ladi", ayol xafa bo'lib nari ketdi. Sherzod shu kuni kechki payt do'stini kafesiga kirdi. U har safar tonggacha ishlamoqchi bo'lsa, shu kafeda kechki ovqatini tanovul qilishni odat qilgandi. Ostonada qadirdoni peshvoz chiqdi. "Bugun kechgacha kelmasang, senga qo'ng'iroq qilaman deb turgandim. Mana o'zing kelib qolding. Yaxshi bo'ldi. Nima gap, tinchlikmi?" dedi Sherzod. "Kecha o'tirgan joyingda karmoningni unutibsan-ku. Bugun qidirib qo'ng'iroq qilasan deb o'ylovdim. Kuni bo'yi nahotki sezmagan bo'lsang", deya do'sti karmonni unga uzatdi. Sherzod do'stiga bir so'z aytolmay qo'liga tutqazilgan karmonga tikilib qoldi. Uni asta ochib ichiga qaradi. O'sha 2 million turibdi. Ertalab akasi bilan bo'lgan suhbatini esladi. Ichidan afsus o'tdi. U do'stiga rahmat aytib, akasini oldiga shoshdi. Ketayotib sabri chidamay qo'ng'iroq qildi. Aka go'shakni ko'tardi. Ertalabki muomalasidan xijolat bo'lib, salom alikdan so'ng gap boshladi. "Aka, pulni siz olmagan ekansiz-ku. Nega oldim dedingiz? Qanday bilding? Topdingmi? Qayerdadir yo'qotgan bo'lsang, ijara pulingni to'lolmay siqilib qiynalib yurmagan dedim-da. Aka, meni kechiring. Hozir oldingizga ketyapman." "Mayli ukam. Ehtiyot bo'lib kel. Men xafa emasman", dedi aka.